Max Beton Ant korxonamizda navbatdagi maxsus temir qoliplarimiz tayyor bo'ldi. Maxsus temir qoliplarimiz G-образный latoklar deydi. G-образный o'zini GOST nomeri bor. 1230 и 1530 deydi. G-образный latoklar qayerlarda foydalaniladi? Asosan fermerlarda, fermer xo'jaliklarida suvni tejash maqsadida qo'yiladi bu latoklar. Bu latoklar bo'yiga nisbatan katta, eniga ham nisbatan 3 metrgacha cho'zilib, balandligi ham katta bo'lishi mumkin. Hozir davlatimizda prezidentimiz miqyosida suvni tejashga e'tibor qaratilgan vaqtda hozir bu juda talabchan bo'lib boryapti bu qoliplarimiz. Sababi suvni потеряsini oldini oladi. Oldin сбросlar oldin oddiy bo'lgan, ariq holatda bo'lgan suvlar ko'pi yo'qoladi. Bunda hozir suvni saqlashni oldini oladi. Xo'p, maxsus temir qoliplarimiz. Tak, buni og'irligini hali o'lchamadik, a? Og'irligini alohida video davomida qo'yib qo'yamiz buni. Keyin bundan ishlab chiqaradigan mahsulotimizni ham qo'yib qo'yamiz. Endi bu G-образный latogimizni ishlab chiqarish jarayonlari bizda yo'q. Biz asosan maxsus temir qoliplar ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Xo'p, vibrostol mijozimiz buyurtmasi asosida qilindi bu. Hozir buni ustiga qo'yib yurgizib ko'ramiz. Qani, boshladik. Degan chiqish kerak unda. Ket bosib o'raymiz. Yo Alloh karim. Men chiqyapman, ha. Po'q ketmasa tezda o'chirasizmi? Bismillah. Vashi. Qo'ying, qo'ying, qo'ying. Bo'ldi. Ichayim g'aldiratib yubordi.